يا محمد يا أحمد يا محمد يا أحمد يا أمين يا أمين الله. Rasulimiz alayhi salatu vesselam hiç kaçan lanet aytib qarg'amadilar. Biz qarg'ashga o'tib ketyapmiz. Ozgina bir odam yomonlik qilsa qarg'aymiz. Internetda ko'rmaydigan bo'lib qoldim, to'g'risini aytsam. Kirsiz bitta odam bitta xato qilib qo'ygan bo'lsa, to'xtamasdan uni qarg'aymiz. Musulmonlikni himoya qilyapmiz go'yoki, dinimizni himoya qilyapmiz. Lekin himoyani ham Rasulimiz alayhi salatu vasallamning odob chegarasida qilishimiz kerak. Haqorat deymiz, kechira olmaymiz bir-birimizni. Payg'ambarimiz alayhi salatu vasallam sajda qilib turuvdilar Ka'bani oldida. Nima qildilar? Kofirlar kelib hayvonni ichini, qornini yorib olib kelib boshlariga kitirib qo'ydilar. U bosh uchun jonimizni berishlikka loyiqmiz azizlar. U boshni uchun butun umrimizni berishga rozimiz, lekin shu boshga badbaxtlar olib kelib najos kiydirdilar. Sahobalarning birortasi hali oz edi, kelib olishlikka jur'atlari yetmadi. Qo'rqib turdilar. Go'dak holatida turgan Fatima Zahro onamizgina kelib oldilar. Bilasizmi, dunyoda eng ota uchun qiyin holat qanday holat? Farzandini oldida behurmat bo'lish. Qizlarini oldida, suyukli qizini oldida Rasulimiz alayhi salom haq Allohga sajda qilib turgan holatida mana shu beodoblik bo'ldi. Qizlari yugurib kelib boshidan axlatlarini oldilar, mahkam quchoqlab yig'lavordilar. Yig'lavorib haligilarga la'nat aytdilar. Rasulimiz alayhisalom, qizim, ular bilmasdan qilyaptilar dedilar. Faqat shunaqa deyardilar xolos. Bular bilmasdan qilyaptida deyardilar. Qarg'amadilar. Agarki Rasulimiz alayhi salatu vasallamning bir tomchi qoni yerga tushganda yerni o'ntar so'ntarini chiqarib yuborishlikka amr qilgan edi Alloh. Qachon qarasa, hatto muborak dahanlariga kamon o'qi kelib tekkanda ham yengilari bilan qon to'xtatib oldilar Rasulimiz alayhissalom. Qonim yerga tushmasin dedilar. Ummatga balo kelmasin dedilar. Kofir bor, musulmon bor, yerda aralash. Lekin biror marta azizlar qarg'amadilar, hammani kechirdilar. Nodomiki biz ummatlikni da'vo qilar ekanmiz, kechirimlik bo'la olaylik azizlar. Allohdan uyalaylik. Alloh haqqazza va jalla bizni gunohlarimizni kechirib turibdi-ku. Andisha qilmaymizmi? O'zimiz o'ylanaylik, shu yerda o'tirgan hammamiz, mayli, boshqani hayotini bir chekiga qo'yaylik. O'zimizni o'tmishimizni bir o'ylaylik. Agarki o'zimizni aybimiz bilan mashg'ul bo'lib qolsak, o'zimizni gunohlarimizni o'ylanishlik bilan, tavba bilan ovora bo'lib qolsak, boshqalar bizni ko'zimizga ko'rinmay qoladi azizlarim. Alloh arhamar rohimin ekan bizni kechirib turibdi. Odam alayhissalom bilan momo Havo onamiz jannatda Alloh qilma degan ishni qilib qo'yganda birinchi bo'lgan ishi avratlari ochilib qoldi. Gunoh qilishiga avrat ochilib qoldi. Agar bizni ham gunohlarimiz uchun avratlar ochilib qolishlik bo'lganida ko'chada liboslik odam qolmasdi azizlar. Lekin Sattorul Uyub ekan, Alloh gunohlarimizni berkitib turibdi ekan. Hammamizni qalbimizda shunday afsuslik gunohlarimiz borki, Robbim mana shu gunohlarimni farzandim bilib qolmasin deydigan. Qalbimizda shunday gunohlarimiz borki, odamlar bilmasin-da ish qilib deydigan. Lekin biz hech xayolimizga keltirmaymizki, shu gunohlarni berkitib turgan Robbimiz Alloh ekanligini. Kino qilib qo'yib bersa nima qilar edik? Lekin Robbimiz bizni kechirib turibdi-ku. Qancha gunohimiz bor, yana boshimizni sajdaga qo'yib Robbim deb sajda qilyapmiz. Qancha gunohimiz bor, yana Alloh taolodan qancha narsa so'rab iltijo qilamiz. Ey Robbim, menga uni bergin, buni bergin. Agar gapirsak, o'ylasak,
Allohning rahmatidan benasib emasligimizni, noumid emasligimizni bilib qalbimizga taskinlik beramiz. Alloh arhamar rohimin, bandalarini kechirguvchi deymiz. Alloh hammamizning gunohimizni kechiryapti deymiz. Lekin nega biz kechirmaymiz? Nima uchun jamiyatda keyingi paytda hamma bir-biri bilan janjallashadigan bo'lib qolyapti? Masjiddan namoz o'qib chiqib, mashinani olib chiqishlikda o'zidan janjal boshlanyapti. Masjidga kirdi, kechirimlilik haqida ma'uza eshitdi. Rasulimiz alayhi salomning odoblarini eshitdilar. Chiqib turib mashina qo'yishlikda o'zida janjal boshlanyapti. Qanaqa degan gap? Masjidning oldiga kelib mashinani bu yerga qo'ymang. Odamlarga xalaqit qilar ekan, mana bu yo'lni to'sib qo'yapsiz ekan, ey birodar. Ertaga bu yerdan yong'in o'tish mashinasi o'tadi, tez yordam o'tadi deb ichki ishlar xodimi aytsa, un bilan urushyapmiz, biz namozga kelyapmiz, sen kimsan deyapmiz. Qani odob? Biz Allohning baytiga kelib nima olib ketishimiz kerak azizlarim? Hammamiz o'zimizga namuna olaylik. Modomiki biz ummatlikni da'vo qilar ekanmiz, kechirimli bo'laylik. Agar kechirimli bo'lsangiz, bir sinab ko'ring. Har kuni kechqurun yotayotganda Rasulimiz alayhisolatu vasallam o'rgatganidek, "Men hammani kechirdim" deb uxlaylik, qalbimiz shunaqa rohat bo'ladi. Nega Rasulimiz alayhisolamni tushimizda ko'ra olmaymiz? Nega tushlarimiz ham alqash-chalqash bo'lib ketdi? Chunki qalbda kibr ko'paydi-da. Kim bilandir adovat qilganmiz, kimdandir haqqimizni o'ylaymiz, kimdir boshqani o'ylaymiz. Shuni hammasini kechirib qo'ysak o'ylamagan bo'lardik. Hammasini kechirib turib, agar biz Rasulimiz alayhi salomni o'ylasak edi, albatta tushimizga kirardilar.